Shunchalik qiyinchilikka chidadingiz. Bu meni tanlovim edi. Maxfiylik shartnomasini imzolagandan keyin bo'ysunish kerak. Qani. Endi sizga hojat yo'q. Men Dastian vakili sifatida sizni maqomingiz va mamlakat taraqqiyotiga qo'shgan hissangizni tantanali ravishda e'lon qilaman. Siz bilan faxrlanamiz. Qani marhamat. Siz qo'ng'iroq qilgan raqam bilan vaqtinchalik aloqa yo'q. Nimaga javob bermayapti? Xonim, kecha boshlandi. Ketishingiz kerak. Nima? Bu yerda akademiklar va o'sha inson ham bo'ladi deyapsizmi? Bo'ldi, tushundim. Nima bo'ldi, Sovuq xonim? Eri muxbir tadbir uchun chet eldan uchib keldi. Aytishlaricha, u yerda o'sha inson ham bo'larmish. U bilan ko'rishamiz. Hayotim? Bizga ham taklifnoma keldi.